بغفى ما بطيء ما غفيت. Ey Allohning habibi, tosh urganda juda og'riydi. Kovushlaringiz qonga to'lib ketibdi. Nima qilib tashlaymi sizni tosh bo'ron qilayotganlar? Bering yer bilan yakson qilib tashlayman hozir deganda, yo dedilar. Ey Jabroil alayhissalom, siz meni payg'ambarligimni bilasiz-ku, ha? Ha, bular bilmaydi-ku. Ha, buni qirib tashlasam ertaga qotil payg'ambar bizning otalarimizni o'ldirib yuborgan deb aytmaydimi? Menga Alloh sabr bersin, Alloh himoya qilsin deganlarda voy dod deyordilar Hazrati Jabroil alayhissalom. Man payg'ambarlar kelib mana shunaqa azob uqubat ko'rganda to'fon balosiga giribtor qilib yuborgan shamol olib ketsin, qo'tir kasalga mubtalo bo'lib yo'q ketsin deb payg'ambarlar qarg'agan, man shu ish qilgandim. Voy shunaqa sabrlimisiz? Bekorga Alloh taolo sizni habibim demagan ekan.